Xitoy hukumatı yuqumni nolga tushirish siyosatini qattiq ijro qilib, o'zining fuqarolarni kontrol qilish kuchini namoyon qilgan bo'lsa-mu, qamalni bo'shatish siyosatini e'lon qilgandan keyin yuz bergan yuqum krizisiga taqobil turishda past polga tushib qolgan. Qamal mazgilida kasallik, ocharchilik, o't ofati qatorliq nurg'un fojialarni keltirib chiqargan bo'lsa, qamalni bo'shatgandan keyin bu yangi ofatlarni paydo qilgan. Amerikadagi siyosiy analizchi Gordon Chang apandi Xitoy kommunist hukumatining COVID tufaylidan holidan ketganligini bildirib, mundaq dedi: I believe the Communist Party abandoned zero COVID because the extraordinary protests last month made it clear. Men shuningga ishonamanki, oldingi oyda yuz bergan favqulodda qarshilik harakati Xitoy xalqining hukumatning COVID siyosatiga endi taqat qila olmaydiganligini ko'rsatganligi uchun Xitoy kommunist hukumati yuqumni nolga tushirish siyosatidan voz kechdi. Hukumatni COVIDni kontrol qilishga ketadigan xarajatni ustiga ola olmas holga keldi. Chunki bu qamal tadbirlari Xitoyning iqtisodini xarablashtirdi. Bu partiya o'zining siyosatini o'zgartmay mag'lub bo'ldi. Hozir u kar kelmas holga keldi. COVIDga taqobil turaman deb holdan ketdi. Now the party is not ruling, it is coping. It is exhausted. 27 noyabr Nyu-York vaqti gazetida e'lon qilingan bir maqolada dal mushu masalalar yoritib berilgan bo'lib, Xi Jinping hukumatining COVID boshlangandan beri yurgizib kelgan xato siyosatlari tanqid qilingan. Maqolada aytilishicha, Xitoy hukumati qamalni ching'itgan mezgilda hamma yerda kuch hayvasini ko'rsatgan bo'lsa, qamalni bo'shatib, ofat yamirganda bo'lsa, bir chetga chiqib olgan. Amerikadagi siyosiy kuzatchi Ilshad Hasan apandi Xitoyning o'tgan 3 yildagi COVID siyosati keltirgan baloy-ofatlarni tilga olib, bundaq mustabid hokimiyatning siyosatining doim o'zgarib turadiganligi va fuqarolarni har zaman qiynaydiganligini bildirib, mundaq dedi: Xitoy 3 yildan ta mushabtigacha davomlashib kelayotgan qamal qilish, ya'ni nol COVID degan siyosatini davomlashtirib kelgan. Bu siyosatida cho'ng baloyi ofatlarni olib keldi. Jixligan odamlar ocharchilikdan o'ldi, kasal ko'rmaslikdan o'ldi. Biz buni Wuhan, Shanxay, Urumchi, G'ulja, Qashqa hamma yerda ko'rdik. Bo'libmi bizning vatanda Uyg'urlar 3 oydan 4-5 oygacha qamilib uyda zar yig'ildi. Hattoki shu o't kuyib ketgan shehidlarimizmi balkim shu ocharchilikninki dardini ko'rganlar. Hamda tunugunki xabarga qaraganda 8-yillardan tortib bu COVIDni cho'ng tahdid emas, odatdagi bir zukamga o'xshash darajaga tushirib, uning 8-yillardan boshlab xalqaroga Xitoyni ichib etish, yana sayohatchilarga qo'yib berish, ularni ayrim qamal qilib turmaslik degandek siyosatni yo'l qo'ydiganligini, hatto pasportlarni ishlab Xitoylarning sayohatga chiqishini yo'l qo'ydiganligini uqtadi. Bunda diktator, hakim mutlaq hokimiyatning ustiga chiqib olganlar siyosatininki o'ng ta'sirisining hech qanday parchapi yo'q. O'zgarib turdi. O'zgarishchan. Amerikadagi Xitoy analizchi Xuping apandi Xi Jinpingning 20-qurultaydan avval saylandan o'ngishliq o'tib olishi uchun qamal siyosatini bo'shatmaganligini, amdilikda bu qamalni bo'shatmasa, uni davomli yo'lga qo'yishning va iqtisodni taraqqiy qildirishning mumkin bo'lmaydiganligini, buningga yana oq qog'oz inqilobining ma'lum darajada rol o'ynaganligini bildirgandan keyin mundaq dedi: 政府有很大的控制资源的力量，他如果愿意把这些资源用在来防治重症， Hökumətning qo'lida iqtisodiy kuch bor. Agar hukumat uni kasaldan mudofaa ko'rish, kasal davolash, fuqarolarga texnik yaxshi vaksina emlash uchun sarf qilgan bo'lsa qila oladi. Ammo bularga hech qanday kuch sarf qilmadi. Oldin tayyorlikmi qilmadi. Chunki hukumat barliq kuchini yuqumni nolga tushirish, fuqarolarni qattiq qamal qilishga ishiltib bo'lgan edi. Qamalni birla bo'shatib edi. Yuqum yamrab COVID dengiz toshqini paydo bo'lganda tayyorlik qilishga mo ulgura olmadi. 以至于到后来一旦开放了，引起这个疫情的海啸式的爆发，它反而就显得就根本就来不及准备了。 Maqolada bayon qilinishicha, Beijing, Shenzhen, Shanxay, Guangzhou qatorliq shaharlarda qamal baraqli bo'shatilgandan keyin yuqumdorlar tez suratda ko'paygan. Ularga kerakli dorilar yetishmagan. Qiyri va kasaljon yuqumdorlarning o'lish nisbati o'rlab ketgan. Bu ahvol Xitoy hukumatining qamalni bo'shatishdan avval fuqarolarga yetarli vaksina olmaganligini, qizitma qaytarish dorilarini yetarli tayyorlamaganligini, ya'ni kelgusi xatarning oldini olishga hech qanday tayyorlik qilmaganligini ko'rsatgan. Qamaldan keyin Xitoy taraqqilari va yerlik hukumatlar har kim o'z salomatligiga mas'ul bo'lsin degan shuarni takrorlagan.
Ya'ni Xitoy hukumati bunday kollektiv yuqum krizisida o'ynashga tegishli roli va mas'uliyatidan qochgan. Ilshad Hasan apandi Xitoyning bu kona va yangi Covid siyosatlarining tangli ofat ilib kelganligini bildirish bilan bir vaqtda Xi Jinpingning bu bema'ni xato siyosatini Mao Zedongning 1959 yildan boshlab yo'lga qo'ygan cho'ng sakrab ilgirlash siyosati va u ilib kelgan ocharchilik ofatiga o'xshaydiganligini bildirib, mundaq dedi. 3 yil bular hech qanday tayyorlik qilmagan. Xalqaroninki oldin oldigan vaksinlarni tayyorlik qilmagan, doktorxonalarni tayyorlik qilmagan. Tuğsiz ichayotganligidan biz ko'rayotganimiz butun Xitoy kommunistlarininki ishg'oliyatidagi mayli Sharq Turkiston bo'lsin yoki Tibetda bo'lsin, yo Xitoy o'zida bo'lsin, kishilar uzun o'chira tutirayotgan, dorilarga o'chira tutirayotgan, doktorxonalar to'shib ketgan, o'lik jasadlar Xitoyning kuydirdigan yerlarida, hattoki biz ko'rganimiz Beijingdagi Niuji, ya'ni bu Tungallar joylashgan shu yerdagi mechitning ichida to'shib ketgan musulmon jasadlarninki ko'mishga ulguramagan, kuydirishga ulgurammayotdi. Bu keng ko'lamlik bir o'lim ep kelyapti. Qirg'inchilik mana degan vaqtida. Bu qirg'inchilikni men shu Mao Zedongninki 56, 57, 58 gacha ip bo'lgan sakrab ilgirlashninki oxirgi natijasi 3 yil ocharchilik bo'lgan bo'lsa, Xi Jinpingning bu yana qirg'inchilikni ip keldi. Ip kelyapti. New York vaqti gazetidagi maqolada ko'rsatilishicha, Xitoy iqtisodshunos Wu Jinglian Xitoy hukumatining yuqumli kontrol qilish siyosatining o'zgarishiga baho berib, hukumatning yangi siyosat qo'llanishi uning bir chetda qarab turadiganligidan darak bermaydi. Ammo u bir qutbdan yana bir qutbga biroqla o'tib ketishdan saqlanishi kerak degan. Halbuki Xitoy hukumati necha oylik qamaldan keyin biroqla hammani qo'yib o'tib, Covid dengiz tashqini paydo qilgan. Xi Jinping qamalni bo'shatgandan keyin shaxsiy tozalikqa rioya qilish, sog'lom turmush odati barpo qilish haqida yo'l yo'riq bergan. Ammo ig'ir darajada yamrayotgan yuqumi va o'lish nisbati haqida hech nima demagan. Xitoyda hozir yerlik hukumatlar palash halga tushib qolgan bo'lib, yuqoridan buyruq kelmaguncha hech qanday ish qilolmagan. O'ziga mos keladigan zarur tadbirlarni qo'llanolmagan. Yuqumni tizginlaganmay qatma-qat krizis va qalamaqonchilik ichida qolgan Xitoy hukumati o'zining rolini yo'qotib, Xitoy fuqarolarining ishonchidan ayrilib qolgan. 2013 yil Xi Jinping bir qatimliq yig'inda o'zi aytgandek, agar biz o'zimizni chaqlayolmay, xalqdan ayrilib qolsak, xalqning shidasiga minib olsak, xalq bizni cho'qim tashlab o'tadi degandek ahvol yuz berishga boshlagan. Xoping apandi Xi Jinpingning xususiy korxonalarni cheklab, davlat korxonalarini yo'lashdek xato siyosati hamda yuqumni nolga tushirishdek qamal siyosati tufaylidan hukumatning kuchi xo'rab, iqtisodda xarablashganligini, shunga bir qatim hukumatning maxsus iqtisodiy xizmat yig'ini ochganligini tilga olgandan keyin mundaq dedi. 现在他也发现这种打击对经济的损害太大，所以赶快做改变那么当然他做了改变当然就使得民营经济呢 Xi Jinping puhraviy korxonalarga zarba berishning ziyinning ig'ir bo'lganligini ko'rib, bu siyosatni darhol o'zgartmoqchi bo'ldi. Agar bundoq qilsa, puhraviy egilikning ahvoli o'tgan 1-2 yilga qaraganda yaxshilandi. Oz to'la taraqqiyot fursati bo'ladi. Ammo hukumatning bundoq oldi keynining farqi yo'q. Tutamsiz qarori kishilarning hukumatga bo'lgan ishonchini yo'qotadi. Buningdan kelib chiqadigan oqibatning ziyinini hukumat to'ldirib bo'lolmaydi. 对你就失去了信心，这一点造成的后果它是不可能弥补的。 Ilshad Hasan apandi Xitoyda davomlashayotgan bu yangi Covid krizisining Uyg'ur qatorliq millatlarga texmi ig'ir fojia, ya'ni milliy qirg'inchilik ilib kelishi mumkinligini, bunga qarshi chet ellarda faoliyat ilib berish kerakligini bildirib, mundaq dedi. Bu Covid chiqishining oldida Uyg'urlar qamoqqa solinib bo'lgan lager, turma uylarida. Shuning uchun bu Uyg'urlar, qozoqlar har qanday qirg'inchilikqa birinchi bo'lib duch keladigan bir ojiz kuchga aylanib qolgan. Shuning uchun buningki Uyg'urlarga bo'lgan ta'siri meningcha teg'imi ig'ir bo'ladi. Xitoydanmi ig'ir. Bu ammo Xitoyning milliy qirg'inchilik siyosati maqsadi shu Uyg'urlarni yo'qotish. Shuning uchun buningga Xitoy hukumatı balkim qasdanlik bilan davolash uskunalarini yetarsiz qilish, shu orqali yana davomli qirg'inchilikni usulni o'zgartirib, kasal o'ldi deb buni davomlashtirish mumkin. Shuning uchun lagerdagi, turmadagi, hattoki uylarda turgan Uyg'urlarmi eng ojiz, xalqaroning yordamiga kerak, qo'g'dishiga muhtoj bir ojiz kuchga aylanib qoldi. Shuning uchun
biz yanılar davamlıq namoyish qilish orqali, ko'rishish orqali har xil usullar bilan o'zimiz turayotgan davlatlardagi hukumatlarga Uyg'urninki naiti hayat mamatlık qolganligi, bu millatning mavjudligi insoniyatga bog'langanligini tushuntirish, shu orqali vatan ichidagi ojiz, yomon kunda qolgan, jon talishayotgan xalqimizni qutuldirishimiz lozim.